Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan va mas'ullar tomonidan bizga berilgan intervyuda bu yolg'on deb to'xtalingan mavzuga biz ham urg'u qaratmoqchimiz. Albatta, bugun eng ko'p ommalashgan va abituriyentlarni o'ylantirib qo'ygan, ularning ota-onalarini hayajonlantirib qo'ygan masalalardan biri bu Toshkent davlat yuridik universitetiga eng katta ball 189 ball bilan 400 tadan ortiq abituriyent o'qish, demakki 189 ballga erishibdi degan xabar ijtimoiy tarmoqlarda ommalashdi. Eng qizig'i, ana shu yo'nalishga 150 ta abituriyent qabul qilinishi kerak edi. Yana tarqalgan xabarda test javoblari qo'lga chiqib ketgan savollar 2000 AQSh dollaridan ikkita fan bo'yicha 4000 AQSh dollaridan sotilgan degan xabarlar ommalashdi. Muxbirimiz Nurzod Vohidov davlat test markazi mulozimlarining oldiga bordi. Orziqul Boboyev davlat test markazi matbuot xizmati rahbari bu xabarlarning asosisi ekanini albatta bu gap so'zlar ommalashgandan keyin birinchi nishon davlat test markaziga bo'ladi. Turistda sonli endi ular qayerdan olgan endi bizga qorong'u lekin turistda deyish juda haqiqatdan juda ham uzoq. Toshkent davlat yuridik universitetiga topshirgan abituriyentlarimiz orasida bor yo'g'i shu hozir aniq ma'lumotni men keyinroq aytaman lekin 40 ta 40 atrofida bo'ladi 40 ta. Bu ikkita fakultet orasida butun respublika bo'yicha aytyapman. Yani bu ham asossiz chunki birinchi kun nafaqat birinchi kun birinchi smenadagi ikkinchi smenaga masalan tushish juda kam. Ehtimoli savollarda bu baza bo'yicha kunlarga bo'lib qo'yilgan savollar bu qaytarilmaydi kunlik savollar qaytarilmaydi boshdan aytib kelyapmiz testlar soddalashtirildi deyamiz birinchi darajaligi testlar deymiz eng oson savollar ularni soni ko'paytirildi deyamiz uchinchi darajali qiyinchilik darajasi qiyinroq savollar ular soni kamaytirildi dedik olimpiyski savollar deyiladi o'ta qiyin ular umuman olib tashlangan yo'q ikkita fandan 2 soat belgilanadigan bo'lsa mana tartibda biz 3 soat beriladi berilgan edi uni hukumat qarori bilan 3 soat belgilandi bolalar ko'proq imkoniyatga ega bo'ldi yetishga masalan mana sizlar orqali iltimos qilardikki o'sha blogerlarimiz ijtimoiy tarmoqda yuritayotgan o'sha axborot platformalarida faoliyat ko'rsatayotgan jurnalistlarimizdan iltimos qilardik yo'q joydan aniq ma'lumot bermasdan shov-shuv ko'tarishni hojati ham yo'q buni aniq ma'lumotlarni faqat test markazidan olish mumkin